Ko'g'arding uli takegacha qatib shu puxtalikqa pulni jiyib jiraysan. O'zingiz uchun qachon yashaysiz? Kelasiz pulni ishlab belavur bo'lib, ha? Bir kunning ichida 19 marta hojatxonaga borasiz, shamallab ishib jiraysiz, to'g'rimi? Ha, ko'rdim uni. Ha, Jabbor tog'ayga o'xshab puxtalik qilib o'lib ketsangiz, kimga qoladi boylik deganmiz? O'zingiz uchun ham yashang, o'zingiz uchun ham dam oling, o'zingiz uchun ham bir narsa qiling. To'g'rimi ayna? Qarang. Siz 24 soat ishlab buxornoy qilib dam olib bir tenini dam aldiraman, bir cho'tki bir dam olib bir belding avrularini jo'g'atib oyoq qilib ketaman desangiz, men sizga zo'r yerda aytaman. Qarang. Metro Kotelnikida birinchi vaqtdan shuna chiqasiz. Birinchi vaqtdan chiqqandan keyin beragirakka. Heyna. Строители улица 2 deb urasiz. Sizni mana meditsina shifo. Aya, Medcenter shifoga olib keladi ayna. Bu yerda nima ol bor? Men kasal bo'lmasam-ku deyishingiz mumkin ayna. Siz ham menga o'xshab turib, turi aniqlanmagan kasalligingiz rosa ko'p. Siz men bilmaymiz, shu yerda ishlab jiraveramiz. 1 yil, 2 yildan keyin belimiz og'rib turib, ana nima deydi? Mushayi bitib, deb kasal bo'libman, baboy bo'libman deb qolasiz. Buning ichida siz uchun foydali bo'lgan ko'p narsa bor. Ichkariga kiramiz, men sizga cho'tki ko'rsatib beraman nima borligini. Kutib o'tiribsiz, onun uchun bitta like bosing, ichkarini ko'rish uchun kommentariyaga fikringizni yozing-ku. Oldidan topqanga priz berayna, ichkarida nima borligini. Yozdingizmi? Kommentariyani yozdingiz, like bosdingizmi? Ana endi sizlarga ichkarini ko'rsataman. Ichkariga eshikdan kirib kelgan joyda eng zo'r ayna bepul qand bor ayna, bepul. Siz menga o'xshab bepul yeyishni yaxshi ko'rasiz, shuni olasiz. Juxu cho'laning ta'mi bor ayna. Chanqab o'lib ketgan bo'lsangiz, masalan, suv qaytib oladi. Qachon suvni urasiz? Suvni urgandan keyin qon zo'rakin, ko'llikka. Suvni urganingizga kelib yaxking. Shunday kelasiz. O'ngga shunday burilasiz, Jabborayni oldingizdan chiqarib yaxking. Tishni oldirdingizmi? Qanday ekan tish oldirish? Cho'tkimi? Ko'ringizmi, tishni olib yaxking. Doktor ayna qaydasiz? Va alaykum. Ayna yaxshilar. Zo'rsizmi? Bu kishi nima ish qiladi desangiz, polni tishni nalevadan napravoga, napravodan nalevaga uradi, to'g'rimi? Hammasi to'g'rilab. Keyin xizmatlar qanday? Bir xil yerga boradi. Haligi nima deydi? Tishini shunday oyoq-buyog'ini ko'rib turib, ko'p pulni qag'ib olyapti. Sizlarga shunday emasmi? Bizda hammasi chestni. Inshaalloh shu musofirda jirgan aka-ukalarimiz bemalol kelib kelishlari mumkin. Qo'ldan kelgancha xizmatlarni but qilamiz. Inshaalloh rozi qilib, oxirida yana bepul chiska qilib jo'natib beramiz inshaalloh. Hech kim bonus bo'ladi ya. Shu sizlarning nomidan keldingiz. Jana bir aynani nima qildingiz? Shu gapirib ketdik. O aynaning bir ta'mir tishlari qolgan ekan, shu julib jo'natib berdik. To'chni qilib aynan. O aynani checham shuncha tishini julib o'ng ustiga siz juldingiz. Endi hozir bir kun, 2 kun o'ziga kelaman qiladi-yu, ha. Metro Kotelnikidan birinchi vaqtdan chiqadi, adres. Улица Строителей, dom 2, kelsa katta qilib Medcenter shifo deb yozib qo'ygan. Kelasizlar bemalol обращаться qilaverasiz. Kotelnikdan chiqsa, примерно 5-6 minutlik yo'l, ko'p emas. Shu chekkalab keladi. Nerga jaqizib olib turib, jaqizib to'g'rilab, apparatlar bilan ko'rib, inshaalloh. Hamma ishini qo'yib tashlaymiz. Tishlarni cho'tki qilamiz, suyakni jeb tashlaydigan, shunday qilib jo'natib beramiz. Bir xil aynalar kelgan, menga o'xshab bashariy neto Moskvadan checham oldi, xo'shay olib boray deydi. Tishning yarmini qurchab ketgan. Qo'rqotam armenlarga o'xshab jegan. Shu yerga kelasiz ayna, tillatish qo'yish kerakmi, aldirish kerakmi? Licheniya qo'yish kerakmi, brak simlar qo'yish kerakmi? Hammasini qo'yamiz. Simni sim qo'yib, chaligi qishab qolgan tishlar bilan qo'yib, shularni to'g'rilab, hammasini cho'tki qilib jo'natamiz. Vampir tishlar bo'lsa ham shu yerga kelasiz, to'g'rilab. Kelaversin, bemalol. Ana eng asosiy narsa naryoqdadan. Bu yerga kelib tishingizni to'g'rilaysiz, endi shower berdi ham ko'p uchrab turadi, lekin hozir narigi xonada kelib polni ayna sizda uqalab, silab, siypab, dam berib turib, kallangizni arasida bir shapalab jo'natadigan xona naryoqda bo'ladi, uzoqlashmay ko'rsatadi. Mayli, ishingizga omad. Rahmat, ayna. Hay, nima deydi?
Xush kelibsizlar. Qay hech kim tushar bo'lmasin deymiz. Birinchi navbatda salomatliklarini Aya. qarasin. Agar Keyin xizmat bo'lsa, biz qo'ldan kelgancha xizmat. Agar chiklet bo'lmasa, bir ikkitasini urib tushirsin, ham jo'natamiz. Voy, gap yo'q. Gap yo'q. Mayli. Shuni Xo'p. qolganini olamiz. Mayli. Nari qanaqa borayapti, nima bo'lyapti ekan. Mayli aynan, ishimiz omad. Oldin qancha tatib bu taom bo'lmaydi. Bepulda pulni o'zim pulimga sotib olganda davona taom bo'ladi shu. Nerede narsa bor ekan. Kattayna? Nima qilyapsiz, ey? Hay barakallah. Ye, kim? Mikrofonni qistirayın, qo'ying. Qanday bo'lyapti? Shukr Allohga shukr yaxshi. Akamiz grija bo'lib qolibdi. Aha. Ana shuni hozir bellarini manual terapiya qildikda, bu yoqqa qaratib yerga qarab nima qilib qo'ydik, yotqizib Bitta qo'ydik. qon sababim olma, bepul ekan mana. Ha. Bu erimayapti, qarang. Siz qarochi oyoqning uchidan kallaga, kallaning uchidan oyoqning uchigacha davolab jo'natasiz. Holatiga qaraymiz. Holatiga qarang. Ha, birovni mana shu yerda hozir o'chiraylik, bu akam o'zi gapirsin. Aka hozir sizni qanday qildim aka bellaringiz? Hozir tartdim, qanday bo'ldi? Tartdim men sizni hozir. Hammasi cho'tkimi? Hammasi cho'tkina. Bu yoqdan Ha, tushgan. ha, ha. Qarochi. Hammasi qanday zo'r bo'ldi. Hozir tartganda nerlaringizga keldi ham, neringiz manual terapiya qilganda. O'tda patolaga keldi. Shu yerga. Yana xotindan urishasizmi? Ha? Urishmaysizmi? Bu akam Qavadiyandan ekan. Xotindan ko'p urushaversangiz, mana shu tavba qildirib qo'yadi vaqti kelib. Ha. Ha. Korotchi bizda hozir aksiya ketyapti. Aha. 2 oyning ichida 500 kishi kelsa, inshaalloh avvali xudo Aha. bir kishini umraga jo'natamiz. 2 oyning ichida 500 kishi. 500 kishi kelsa, bir kishini umraga jo'natamiz. Aha. 2 kishiga mana shuning o'zidan original. Aha. 2 kishiga shundan podarka qilamiz. Ota-enasiga borib podarka qilsin. Mhm. Keyin juma kuni 60 yoshdan katta bo'lgan Mhm. kishilar kelsa, Mhm. hijama qilib qo'yamiz bepul. Yo'q. Hay. Hammasi bepul. Hay, 60 yoshdan katta bizga duo kerak. Pasport almashib urkaman tag'in. 60 yoshdan kattasi deyapti. Ha, 60 yoshdan 2 ta. Juma kun jumadan keyin. Biz ham jumaga boramizda. Ha. Endi qarang, bu yerda massaj, bochkani ham ko'rsating. Kitobochka, kitobochka. Ana men ko'rsatib berayin. Siz Hop. bu kishini nima qiling? Qarang aynan. Bundan ichiga kirasiz, bundan ichiga kirasiz. Shunda jabada aynan polda gerildi qaytib pishiradi. Ana shu aytib muloyimlashtirib qoladi. Keyin yana bir gapingni oldim. Mhm. Agar o'zimda 150-200 kilometr atrofda 10-15 kishi jiribdi, Aha. dokument yo'q, kela olmaydi. Zavodda, fabrikalarda ishlayapti, yo'lda jirgani qo'rqishi mumkin. Ha, ha, ha. Shular telefon qilsa, borib turib o'zim borib qilib kelaman. Ha. Keladigan sharoiti bo'lmasa, Ha, shu yoqqa borib o'zingiz borib nima- hijama qilib, Nechta endi klient bo'lish kerak onun uchun? agar 2 kishi, shu Moskva MKTning girdida bo'lsa, 3-4 kishi bo'lsa bo'ldi. 3-4 kishi bo'lsa Ha. borib bemalol Bemalol. jama qilib. Agar 100-200 kilometr bo'lsa, Nima qaytasiz keyin? o beol. Beyo'lan. Beyo'lan. Yana keyin tushunmagan odamlar bo'lishi mumkin, bo'chkan qana deydi. Aynen. Bebochka. Inshaalloh nasib qilsa, yana sharoit yaxshi bo'laversa, bitta Haligi- kattaroq mashina bo'shkani ham otib olamiz axir. Nima? O'zbekistonda ko'p ko'rganmanda tandirni savoy olib samchiqlab, cho'dan tandirib olib ko'mirni solib, Ha. qizdirsa ham bo'ladi. Ha. Endi albatta hazil iloji bo'lsa kelsangizlar. Endi nima deydi? Polni ko'rikdan o'tib, adreslar shu metro Katelniki birinchi vaqtdan chiqib adresni ko'rsatdik, yozasiz. Necha minutlik yo'l dedingiz? 5 minutlik yo'l, 5 birinchi minut. vaqtdan chiqadi, aya. 5 minutlik yo'l ekan kelasiz, bemalol hijama qilib, damda olib, Aya. ha, aynamiz o'zimizdan ekan polni nima deydi? Yaxshi motivatsion gaplardan aytib turib, checham qayg'usini shu bir 10-15 mingga unutasda boshqa nima emas. Imindan shu Tojikiston ketadigan yigitlar kelsa, Hmm. ana bo'yda uylanmagan yigitlar hali nalevo направо osmon ochib yuradi-ku. Shular kelsa, ularni ham analiz qilib Cho'tki. jo'natamiz. Shtob uyga borganda uylangan ham. Hmm. Uyga borganda hali nalevoni aparib qo'ymasin uyga, pravaga deymiz-da. Hurmatli biziqlar, menga o'xshagan. Bemalol shu adresga kelib turib, ha günahimizni Xudoning o'zi Alloh kechirsin. Shu kechirsin. aya bunday meditsinskiy tomonda o'zingiz tozalab, shu yerga kelib turib, polni cho'tki qilib ketasiz. Ay, degan inshaalloh, umidimiz. inshaalloh shunday zo'r bo'ladi kelsalar, inshaalloh Aha. Xudo xolasa. Mana bu akaning uje beli, Mhm. uje bu akaning beli, uje o'ziga keldi. Tamom uje. Ertaga barrodi qo'yasiz, tayyor bo'ling. Qarg'alarga Bu akam barrodi o'zi, qo'yamiz. bu aka o'zi Tojikiston ketyapti ekan. Ha. Uyga ketishga shuncha tayyorgarlik. Ha, ha. Ha, bu biladi, bu yashashdi. Ertaga Tojikiston ketyapti ekan, bu aka yana dokumenti yo'q ekan, uni o'zidan so'rang. Qaytaga aka dedi. Hmm.
Пожалуйста dedim. Bardım olib Akam keldim. o'zi olib keldi aka. Barib o'zim olib keldim. O'zi olib keldimi? O akam. Aldamayapsizmi? Yo'q. Ha. 100%. Bu Qarangda. xalqqa xizmat edamiz. Ha, Adresini tayyorladim o'zi olib keldi aka. bo'ldi. Qabadiyani qayerdan siz? Men sentrdan. Qabadiyaning sentrdan bo'lar ekan, hay sizga aqjol ayna. Ha, yaxshi borasiz aziz do'stlar. Mana shu hijama o'zi shu hijama. Lekin men bir marta ayna hijama qilganman, Aha. tavba qilganman. Nima uchun de? Nega? To'plistonga borganimda bir hijama qildi. Buni masalan shu oldimda bachchalar bor, shular ham joy so'ydi. Keskin joyi bor-ku. Ha. Gidetda bir haftadan beri jatolmadim. Shunday bo'lish kerakmi yoki? Bo'lmash kerak unday. Men ko'p joyda eshitaman. Men unday bo'lmash kerak. Unda kitob. Aha. Shu kitobga qarab qilamiz. Shu kitobga. Shu kitobdan tashqariga ham chiqmaymiz, ichkariga ham kirmaymiz. Qoidaviy. Chunki bu kitobni yozilish uchun necha odam o'lib ketgan. Necha odam jig'ilib qolgan. Haligi aytadi-ku, haligi правильно записано с кровью deydi-ku. Tushundim. Har bir narsa o'zi nimasi bor-da. Tak şu aziz do'stlar nima deydi? Kelib o'zlaringiz joy ko'rib, masalan shu yerda bemalol hijama qildirib, ayra stomatologiya bor ekan, tishlaringizni davolab, Ginekolog ham bor. ginekolog ham bor. Oh. Hay xulosa qilam shu yerga kelib, avval hech kim kasal Kasal bo'lmasin. xursandchilikda kelsin. Ha, xursandchilikqa kelib o'zlaringiz jana aytdim-ku 24 soat ishlasangiz ham, arada bir kun damasangiz ham hech kim sizni urishmaydi aynan. Shuning uchun kelib bemalol shu kishiga murojaat qilsangiz, nomerlarni ekranga qo'yib qo'ydik. Если что, местоположение ham taylaydi sizga. Taylayman, o. Bemalol mashinadan kelsangiz ham bo'ladi. Nima deymiz? Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Musofirchilikda o'zingizga ehtiyot qiling. Самое главное, nomardga muhtoj bo'lmang. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.